Aziz yurtdoshlar, poytaxtimiz aholisi, hurmatli haydovchilar va piyodalar. Mamlakatimiz yo'llarida uzog'imizni yaqin qilayotgan transportlar soni kundan-kunga ko'payib bormoqda. Manzillarga xavfsiz yetib borish har birimizdan yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishini talab etadi. Alohida e'tiborimizni piyodalarga qaratmoqchi edik. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan piyodalar harakatlanishi uchun qulay sharoitlar yaratilishiga qaramasdan yo'llarda hanuzgacha og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari sodir etilmoqda. Misol uchun 9 oy davomida Toshkent shahrida 539 ta yo'l transport hodisasi sodir etilib, shulardan 566 nafar piyodalar turli xil tan jarohatlari olishgan. Eng achinarlisi, ularning aksariyati piyodalar belgilanmagan joylardan va svetoforning taqiqlangan chirog'iga o'tish paytida sodir etilgan. Shuning uchun, hurmatli piyodalar, sizlarni alohida ajratilgan yo'laklardan, trotuarlardan ular bo'lmaganda esa yo'lning bir chetidan oqimga qarama-qarshi harakatlanishga chaqiramiz. Yo'lni kesib o'tayotganda e'tiboringizni chalg'itmang. Diqqatimizni aziz ota-onalarimizga qaratamiz. Voyaga yetmagan farzandlaringiz yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya etish kerakligini unutmang. Bu borada 17-oktyabr kunidan diqqat piyoda keng qamrovli profilaktik tadbir boshlanib, unda mingdan ortiq xodimlarimiz va jamoatchilik vakillari jalb etildi. Tadbir boshidan 5000'dan ortiq yo'l harakati qoidalarini buzgan piyoda aniqlanib, ma'muriy javobgarlikka tortildi. Haydovchilar tomonidan piyodalarga yo'l bermaslik oqibatida 100ga yaqin holatlar aniqlanib, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuning uchun hurmatli haydovchilarimizni ham ogohlikka chaqiramiz. Hurmatli piyodalar, bir-biringizni hurmat qiling. Maktab, bog'cha va aholi gavjum joylarida o'tayotganda ogoh bo'linglar. Hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, Toshkent shahar Yo'l harakat xavfsizligi xizmati shaxsiy tarkibi sizlarni hushyorlikka chaqiradi. Iltimos, yo'llarda harakatlanish vaqtida o'zingiz hamda o'zgalarning xavfsizligiga befarq bo'lmang. Yo'l harakat qoidalariga rioya qiling.